Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Bugun Telegram tarmog'idagi eng ajoyib g'aroyib botlarni sanab o'tmoqchiman. Unda ketdik. Albatta, Telegram tarmog'ida juda ham ko'p botlar bor. Faqat ayrim paytlarda uni topa olmay qolishimiz mumkin. Telefonimdagi Telegram, asosan Telegram ishlataman. Ketdik. Birinchi navbatda bizga mana bunaqa watermark bot degan botimiz bor. Bu botning vazifasi har xil videolarga, rasmlarga ishlov beradi. Bu ajoyib bot. Ikkinchisi Vulcan bot. Bunu albatta hamma bilsa kerak, chunki oldingi videolarda ham aytganman, bu Vulcan bot xalq xohlagan qo'shiqni topish mumkin. Uchinchisi Save bot. Bu botning vazifasi ijtimoiy tarmoqdagi videoroliklarni Telegram tarmoqqa chiqarib beradi, ya'ni Instagram, TikTok shunaqa. Bu ham ajoyib bot. Buni ishlatish uchun o'sha videoni ssilkasini bir botga tashish kerak bo'ladi. Xo'p. Ikkinchisi postbot. O'rtoqlar, keyingi videoda albatta aytib o'taman, bu postbot orqali ajoyib knopkalar yasash mumkin. Reklamalar. Keyingisi Red List degan botimiz bor. Bu botni asosiy vazifasi o'sha dunyo bo'ylab global qidiruv kitoblarini qidirib beradi asosiy. Chet el adabiyotlarni topib beradigan bot. Keyingisi Godzilla downloader. Buni bilasizlar, bu oldingi videoda ham ko'rsatib o'tganman, Instagramdan video skachet qilib beradigan bot. Xo'p, yana bitta botimiz bor, InstaSave. Bu botni vazifasi ham Instagramdan o'sha videoni Telegram tarmog'iga chiqarib beradi. Buning uchun o'sha ssilkani tashlash kerak bo'ladi. Keyingisi yana bitta shunaqa, xuddi o'shanaqa vazifani bajaradigan InstaSave botimiz bor. Bu ham shunaqa qiladi. U pastga tushamiz. File converter. Bu botimizning vazifasi fayllarni so'lchun video fayllarni MP3 formatdan 3 GB formatga o'tkazib beradi yoki WAVI audio fayllarni WAVI formatdan MP3 faylga yoki AAC formatga o'tkazib beradi. Bu ham ajoyib bot. U pastga tushamiz. Mana bu yerga Lightchi Voice Text to Face degan bot bor. Bu juda ham ajoyib bot. Bu botning vazifasi o'rtoqlar ko'pchilik qidiradi mashhur qo'shiqlarni teksti, ya'ni qo'shiq matnini topolmaymiz. Bu bot o'shani topib beradi. Ajoyib bot bu. Xo'p, bu yerda Fint Music. Bu bot Vulcan bot, Elo Music bot, o'shanaqa qo'shiq topib beradigan bot. Novspom info botni bilasizlar. Keyingisi Phoenix App bot. Bu mashhur prilojeniyalar, katta-katta megabaytlik 600-700 megabayt igralar o'shanaqa topib beradigan bot Phoenix app. Keyingisi Telegram post bot. Bu bot Vulcan post botni boshqacharoq, ya'ni Telegram postlarga kanal borlar bilishadi, knopka qo'yib beradi do'stlarga ulashish yoki o'shani yasash uchun kerak bo'ladi. Keyingisi Beeline Us. Bu bot sizning shaxsiy kabinetingiz yoki hisobingizni ko'rib beradigan ajoyib bot. Beeline kompaniyasining ofitsialni boti. Yana bitta bot Skachatsi YouTube. Save YouTube bot. Bu YouTube'da videolarni chiqarib beradigan, skachatsi beradigan bot. Keyingisi URL uploader. Mana shu juda ham ajoyib bot. Ko'p ishlataman. Bu botga browserdagi
skeçe diye tümece bulardı. Normal skeç kılmacı olsaydı, uşan boz durup, uşan silikal kopya kılıp, bana şu botka taşlasıyla çıkarabilirdi. Joy bot bu kadar. Yenisi, Pixabay ve Imagis. Pixabay bot. Bu Pixabay.com saytının resmi botu. Bu orkalı biz aktarız ki, yani muhalefet hukuksuz resimden topuzluyla bulardı. YouTube bolu çünkü videom acayip bot. Hop, nankingisi Music Board. Bu ham qo'shiq topib beradi, qo'shiqlarga ishlov beradi. Xullas bu ham ajoyib bot. Keyingisi tarjimon botimiz. O'zbekcha, ruscha, inglizcha tarjimon perevodchik. Translate bot. Bu bot biz ograniченный ishlaydi. Masalan, uchun ba'zi botlar 10 ta so'zdan keyin qanchada to'lov qilishni so'raydi. Bu unaqa emas. Bu free, ya'ni tekin. Xohlagancha tarjima qiladi. Yaxshi. Keyingisi Good Library Bot. Bu ham botlistga o'xshagan kitob topib beradi. Asosan ruscha kitoblarni, inglizcha kitoblarni topib beradi, adabiyotlarni. Keyingisi Padus Bot. Do'stlar, Padus Bot shunaqa narsaki, mana kanalimda ko'rsataman hozir. Xullas mana. Mana bunaqa postlar tagi mana GTA 6, GTA 5 deb bossam o'tib ketib qoladigan nima narsa beradi. Havolarni qo'shmani knopkasi bergan ajoyib bot. Mana shuni o'tib ketadi. Keyingi botimiz. Voice Knik i Audio Knik degan botimiz bor. Bu bot ham ajoyib bot. Buni ajoyibligi shundaki, oldingi va Good Library botga o'xshagan Good List in botlarga nisbatan bu audio kitoblarni chiqarib beradi. Juda ham ajoyib bot. Bu ham 100% mas'ul, 80-90% chiqarib beradi. Keyingisi Smotri kino filmi serial degan bot bor. Buni oldingi videolarda qilganman. O'sha adashmasam 10 sekundda film topishdan videoda o'sha bot ishlatganman. Ajoyib bot bu ham. Botga kirib shunchaki film nomini yozsanglar, o'sha janri yoki rejissor nomini yozsa chiqarib beradi. Keyingisi Translate bot. Bu ham nechtadir botga nechtadir tilga tarjima qiladi. Adashmasam hozir ko'ramiz. Mana. Turkcha, Yaponcha, Bulgor tili, Belarus, O'zbek, ingliz, fin, Fransiya, Portugal, Qozoqcha, Ispaniya, Italyan, Qirg'iziston, nemis tili, ukrain tili shunaqa ketgan. Ko'pdan tashqari arab, Suriya shunaqa tillarga tarjima qiladi. Ajoyib bo'lib ham. Xo'p, pastga tushamiz. YouTube bot bu boyagi YouTube botni boshqacharoq. Bu YouTube'dagi videolarni skeçe qiladi degan. O'sha YouTube'ga kirasizlar, ulash tugmachasini bosasizlar, havolada nusxa olishni bosasizlar. O'sha videoning silkasi telefoningizni vaqtinchalik xotirasiga nusxalanadi. Keyin botga kirib, o'shani shuni restart qilib qo'yasizlar, tamam, chiqarib beradi. Keyingisi Lingvo bot. Bu botimiz ham Translate bot, ya'ni perevodchik, tarjimon bot. Bu ham ajoyib bot. Keyingisi Beat Spot bot. Bu yaqinda nom o'zgardi, aslida bu Elo muzik bot edi. O'shaning uchun topolmasa mumkin, topish qiyinroq. Bu ham Viking botga o'xshab qo'shiqlarni topib beradi. Bu kino film soundtracklarini ham topib beradi. Ajoyib bot bu ham. Keyingi videomiz MP3 Tools. Bu juda ham ajoyib. Bu orqali sizlar xo'p mana bu joyga bu bot nima qila oladi dedi. Tarjima qilamiz. Bu telegraf ilovamiz ajoyib funksiyasi mana bu joyda tarjima funksiyasi bor. O'sha tarjima qilib beradi.
Ushbu bot sizga har qanday MP3 ovozni xabar formatiga o'tkazishda, MP3 tiklarini qo'shishda, tahrirlash, boshlanish va tugash nuqtalari asosida MP3larni soniyalarda kesishda yordam beradi. Shuningdek, o'z albomingiz rasmlarini qo'shishingiz mumkin. Xullas, ajoyib bot bu ham. Qo'shiqlarga MP3larni kesishingiz mumkin yoki albomga rasm qo'yishingiz mumkin. Keyin esa APK Downloader. Bu ham ajoyib bot. Do'stlar, o'rtoqlar. Bu bot kirasizlar, xohlagan Play Market'dagi priloženiyaning nomini yozsangiz chiqarib beradi. Xohlasangiz mana yozib ko'raman. Любой bitta priloženiya yozib ko'ramiz. Hop, Subway Surf. Subway Surf. Yuboraman. Chiqara mana. Birinchisini bossanglar, o'sha igrami yoki priloženiya chiqarib beradi. O'shami sizlar qidirgan aniqlik kiritish uchun, uverim bo'lish uchun mana rasm ochib ko'rasizlar, ikonkasi mana o'sha chiqarib beradi. Nechinchi yil chiqqan, kim tomonidan yaratilgan, avtor kim hammasi. Download bo'lsa sizlar, mana bu tip, mana bu joyda keyin sizga chiqarib beradi. Ajoyib bot bu ham. Hop. Keyin mamiz book degan kitob qidiradigan ajoyib bot bu ham. Keyin esa Deep Paint. O'rtalab bu shuncha ajoyib botki, bunga rasm yuborsanglar, orqa fonni kesib, mana sinab ko'rganman. Mana ushbu rasmni jo'natganman. Oldin shunaqa qilib qo'ydim. Ajoyib bot, yaxshi platformada ishlaydi. Hop. Keyingisi Work Pro poisk zadaniya. O'rtoqlar, ilran serilikka tushunuvchilar, ya'ni o'sha sohaga qiziquvchilar uchun ajoyib bot. Bu bot orqali o'zingizni qiziqishingizga doir internet orqali ko'rishingiz mumkin. Albatta, bunga keyinchalik batafsil to'xtalib o'tamiz. Keyingisi video konverter. Bu mana bunaqa birga bir formatdagi videolarni mana bunaqa video xabar qilib beradi. Keyingi botimiz Music Life degan bot bor. Music Life bu eng so'nggi chiqqan top qo'shiqlarni topib beradi yoki o'sha keyin bot, Hello Music bot o'xshab qo'shiqlarni topib beradi nomini yozib. Keyingisi Metro Sen bot. Bu botimiz ko'proq hakerlikka qiziquvchilar, nakrutchiklarni bot desek adashmaymiz. Chunki bu bot orqali sizlar abros yoki like zlom qilib o'sha ko'paytirishingiz mumkin. Keyingisi ko'pchilik uchun qiziq bo'lgan dori narx nazorat boti. Bu botga kirasizlar, start bosganingizdan keyin xohlagan dorining nomini yozsanglar, o'sha O'zbekistondagi srednyi narxini chiqarib beradi. Xohlagan Plus bu bot juda ham ajoyib. Yozib ko'raman. Citramon. Xohlagan yozsanglar buni chiqaradi. Mana. Citramon. Rus tilida, o'zbek tilida chiqdi. Citramon tabletka upakovki konturni biz yachikovi proizvoditель Торский завод. Медицинский препарат Белоруссия. Narxi mana. Розничная цена 3083 сум. Xo'p, keyingi botimiz Red Imagi bot. Bu bot orqali sizlar OKR bot ikkinchi nomi. Mana bunaqa rasmdagi sonlarni yoki so'zlarni o'qib smart o'qib mana chiqarib beradi. Shunaqa. Rasmdagini o'qib mana bunaqa tekst formatga chiqarib beradi. Ajoyib bot bu. Keyingisi ismlarga rington bot. Bu bot ham ajoyib, bu ismlarga rington chiqarib beradi. 100% bo'lsa ham 70% ga chiqaradi. Keyinse
YouTube Music Free degan bot. Bu botimiz bloggerlar yoki vloggerlar uchun kerakli bo'ladigan bot. Ya'ni obligatoriy musiqani topib beradi, ajoyib bot. Keyinchisi Speedy bot. Bu bot orqali ovozli xabarlarni 2-1.5 marta tezlashtirib yoki sekinlashtirish mumkin. Mana. Mana bunaqa o'tkazib sekinlashtirish degan joylari bor. Ajoyib bot. Keyingi botimiz Almagis Vastanovleniye degan. Xullas bu ajoyib bot. Bunga mana bunaqa rasm tashlasanglar, xohlasanglar oq qora cho'rni belli svet qilib beradi yoki mana bunaqa fon qilib beradi. Bu ham ajoyib bot. Keyingisi TextAV Image to Text Oker. Bu ham boyagi vazifani bajaradi. Ya'ni o'sha rasmdagi so'zlarni o'qib, mana tekst chiqarib beradi. Ya ajoyib bot. Sergen Telegram. Bu Telegram tarmog'i bo'yicha qidiruv, ya'ni Google ni boshqacharoq. Ham yaxshi. Keyingi botimiz Drweb bot. Bu bot shunchaki ajoyib botki, bu botga 20 MB bo'lgan APK, ya'ni Prolojina faylini tashlasangiz, sizlarga o'shani virus yoki virus emas, qurilmangizga zararli yoki zararsizligini aniqlab beradigan ajoyib bot. Shaxsan o'zim mana shuni foydalanaman. Juda ajoyib. Keyingi botimiz VoiceLion bot. Bu MP3larni golos beradi, golosani MP3 qilib beradi. Keyingisi sticker bot. Bunga mana bunaqa rasm jo'natsangiz, sizlarga sticker qilib beradi. Buni hamma biladi. Keyingisi random degan bot. Bu random programmasiga ixtiyoriy raqam tanlash dasturi bu. Keyingisi LiveGram bot. Bu botimiz ko'proq bot ochish, ya'ni dasturchi do'stlarimiz, o'rtoqlarimiz, yurtdoshlarimiz uchun juda zarur bo'lgan yaxshi bot. Keyingisi Verify bot. Verify bot audiolarni ko'tarilmasin, Telegram kanallar bo'lsa, sizlar ushbu bot Verify bot orqali mana bunaqa galochka olishingiz mumkin. Kunuz, Daryo o'ziga o'xshash mashhur kanallar va mana galochkasi bo'ladi. Tasdiqlash galochkasi. Shunaqa mana shu bot beradi sizlarga. O'zim ham kanalimga zayfga yuborganman, kutdirman galochka berishini. Joy bo'ldi, hali berganing yo'q ekan. Keyingisi if missiga degan bot. Bunga mana bunaqa so'zni yozsangiz, mana bunaqa gif shaklida yozib beradi. Mana shunaqa gif shaklida yozib beradi. Bu ham ajoyib bot. Keyingisi SMS aktivatsiya. Buni bu Amerika raqami yoki boshqa raqam beradi. Bu ham yaxshi bot bu ham. Keyingisi Shazam Music degan botimiz bor. Bu botimiz Shazam prilojeniyasiga o'xshash. Yoki Vitim botga o'xshash. Qo'shiqlarni, MP3larni, film soundtrack'larni topib beradi. Keyingisi LikeBot. LikeBot orqali sizlar mana bunaqa like tugmachasini yasaysizlar. Mana bunaqa like bossangizlar 1 2 3 deb ketaveradi o'shanaqa. Keyingisi Facebook. Keyingisi Facebook downloader. Bunga Facebookdagi videolarni sirkasini kopiya qilib, mana shu botga tashlaysizlar, videoni chiqaradi. Keyingi botimiz Yandex Image Search. Bu Yandex saytidagi people rasman topib beradi. Ajoyib. Bu Pixabay'ni boshqacharoq. Keyingisi Botfazer. Ya'ni botlar otasi. Botfazerni hammamiz bilamiz. Bizaga apikodo beradi bot ochishga. Bu yaxshi bot. Keyingisi video misak to video. Bu mana bunaqa dumaloq videoni turbucha video qilib beradi. U oldingi video konvertini boshqacha o'zgartirish. Keyingisi stickerizer degan botimiz bor. Bu bot kesala sticker yozishi mumkin. Masalan, mana buni yozsak ekanman. Chumchuqcha
qog'oz ishlatibdi, qog'ozga YouTube kanaliga obuna bo'ling degan so'z bor. Bu ham ajoyib bot. Keyingi botimiz Language Translator. Bu ham adashmasam 1 2 3 4 5 6 7 8. Bu joyini bosib, kerakli tilni tanlashingiz mumkin, juda ajoyib. Juda katta bazaga ega bo'lgan bot, ya'ni o'sha tarjima qiladigan bot, ajoyib bot. Bu translate.ru, bu adashmasam faqat ruscha o'zbekcha qilish kerak. Ya ajoyib. Keyingisi menu bot. Bu programmist dasturchi akalarimiz uchun ajoyib bot. Bot ochuvchi. Keyingisi kalkulyator bot. Bunga ma'muna qilib, misol uchun hisob-kitob ishlarida matematik amal ishlarini bajaradi. 2 plus 2 ko'paytirilgan 2 plus 4 yuboraman. 6. Ana. Xullas shunaqa. Oxirgi botimiz ana Okerzis. Bu ham ajoyib bot. Bu ham mana bunaqa rasm faylini ana mana shunaqa rasm faylini xohlasanglar mana bunaqa chiqarib beradi tekst. Xohlasanglar mana bunaqa dokument Word qilib chiqarib beradi. Xullas bu ham ajoyib botlardan biri. Ko'proq kimyo, biologiya kanali borlar uchun ajoyib bot. Bu sizlarga katta sirlarni birini ochib qo'ydim. Albatta video sizlarga manzur keldi deb aytaman. Video yoqsa albatta like va podpisasiya bosib qo'yasizlar deb aytaman. Sizlar bilan Ikrom Xalif bo'ldi. Hammaga rahmat. Ko'rishguncha xayr do'stlar.